Hammalaringizni ekran qarshisiga yaqinroq qilib olib, iloji bo'lsa yopib olishlaringizni iltimos qilamiz. Buni aqshasi to'lib qo'ydinglarmi? Kuralabayda palva. Mana bu qizga bir qara. Juda kelishgan qiz ekan. Xo'sh. Shaolin kunfusiga yetadigani yo'q. Videolaringizdan pul chiqmayaptimi? Bo'lmasa men o'rgataman. Qani ketdi, stavkani bosing. Shu nuqtani bosing, prochaga joylab qo'ydim. Ko'rib oling. Qanaqa pul topishni tushundingizmi? Sizlik qolam. Ayvonchi. Jonivorlarni qarashsin. Tumar, tumar. Ey, chirisin qarash, oyog'ing talmasin jonivor. Jilatdin qo'y odamni, jilatdin qo'y tumar. Voy ba, ay oyoqlaring talmasin palvonlar. Bar tumar ekan, o'ki tumarlar ishni olib qapti. 2020 qo'lsang ishi. Voy belle. Нет, я рук не уберу, знаешь, чисто из-за принципа. Я не строю принцип из себя, и ты не принцесса, тоже в принципе сама. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа. Да ты явно заблудилась, ты по пьяни явно себе допустила. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа. Залезай на мотоцикл, цыпа, пока кто-нибудь не прицепился. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа. Я рыцарь, бля. Отстань, я не бизнесмен. Отстань, я не джентльмен. Отстань, я не бизнесмен. Отстань, я не джентльмен. Да что, отстань. O'tiring joyingizga. Men